Lee Yong-e 1971-yil 31-yanvarda Janubiy Koreyaning Seul shahrida tug'ilgan. Aktrisa Hanyangdagi universitetni teatr va kino fakultetini tamomlagan. U aktrisalikni 1996-yil boshlagan. Aktrisa birinchi marta ota filmda rol ijro etgan. Aktrisa undan ortiq film va seriallarda ishtirok etgan. Lee Yong-e'ni dunyoga mashhur qilgan roli Saroy Javohir serialidagi Tangim obrazi hisoblanadi. Serial 2 yil, 2003-2004 yillar suratga olingan va dunyoning 90 ta davlatida namoyish etilgan. Aktrisa bir necha bor xalqaro tanlovlarda eng yaxshi aktrisa nominatsiyasini qo'lga kiritgan. U 2009-yili 24-avgustda yashirincha Cho Hong Yong ismli ishbilarmon kishiga turmushga chiqdi. Hozirda ularning bir o'g'il va bir qiz farzandi bor. Aktrisa nemis va ingliz tillarini juda yaxshi biladi. Lee Yong-e turli xil xayriya tadbirlarida faol ishtirok etadi. 2004-yilda UNICEF uni eng yaxshi niyat elchisi etib tayinlagan. Hozirda u aktrisa va model sifatida faoliyat yuritadi.